Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, hayot yulduz obunachilari. Mana bugun 4-yanvar 2024 yil hafta kuniga payshanba obunachilar. Atalamiz berish jarayoni, mana obunachilar ishlamaganlarga mana shunda bitta to'la kepay, bitta to'la kunjara beriladi. Mana shu idishda 1 kilodan bo'lsa 2 kilo yem bilan bu 40 kilolik qozon ekan, o'tgan safar 30 kilolik deb 40 kilolik ekan, 40 litrli qozon ekan. Bir paqirdan to'la to'la 4 ta molga yetadi mana quyuqligi. Obunachilar. Kim uyida oshgan tushgan qattiq nonlar bo'lsa ataylab qo'shib yuborsa bo'laveradi obunachilar. Bunun ichida sabzi bor, tuz solinadi. Kepak, kunjara. Agar kami makkani kam ko'rma qilingan bo'lsa uni ham solsanglar bo'laveradi. Hozir shuni berish jarayoni xudo xohlasa oborib somonga tekkan holatimizni ham ko'rsatamiz. Mana sabzilari, tuz solinar bir hovuch, tuz solsangiz mazasi ham yaxshi bo'ladi, molga effekti ham yaxshi beradi. Yemni ekonomika qilish shunaqasi. Agar buni sigir bor odamlar bo'lsa bersa juda zo'r bo'ladi, ham sutni ham ko'paytiradi, ham etini ham yo'qotmaydi. Bolasini ham yaxshi boqadi, sigir bo'lsa sutni yaxshi beradi. Videolarimiz oxirigacha ko'ringlar, yo'qsa bittadan like bosib kanalimizda yangi bo'lsanglar, ekraningiz o'ng tomonida obuna tugmasi bor, shuni bir marta bosib qo'ysanglar, obunachilar, biz kirib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rasizlar, xudo xohlasa inshaalloh. Qo'ldan kelgancha sizlarga maslahat berib o'tamiz. Mana shu usulda boqyapman hozir 3 ta novosi bitta sigirdi. Quyuqli ham yaxshi oborib hozir anaqa tashlaymiz somonni ustiga. Xudo xohlasa. Mana obunachilar, atalarimizni olib keldik. Mana somonimizni mana shu 4 qismga bo'laydigan bo'lsak, bir qismini mana mollarga olib keldik, shuni solib beramiz, hozir bo'lib mana somonimiz ko'p emas, ozgina ustiga somonni ustiga atalarni sepib beramiz. Mana bo'lsa to'g'risi obunachilar, ozginadan tashlaymiz, kusovcha deymizmi, kusovcha hisobida tashiladi ozginadan. Yo'loqqa obunachilar, to'g'risi hali joyiga usib ketqimi, yo'loqqa mana silyos bosib yuborganman molxonani yo'lagiga. Molxona 12 metr, eniga 6 metr, 10 ta novosga molga joy qilganman. Har bitta orasini 1:20, 1:17dan bo'lganman, shu to'sindan mana ustundan bu ustungacha 1:20dan qo'yganman. Mana obunachilar yalab yuborgan oqildi molga. Mana tozalab tashlaydi. Mana bir kusovni olib tashlab beramiz. Quruq o'zini ham yuborasan. Bir kusov bo'ldi, oshcha kerak emas. Ozginadan. Ko'paydi, onlarga ko'proq tashlab beraveramiz. Gap. Quruq somonni ham yuboradi bu. Ozgina qoldi. Sigirga cha ko'proq mana sigirga. Chunki ustini beryapti hozircha. Somonimiz maydalanmagan, shunday pressda shuni yechib turib hep gülü sol bir yapın. Şimdi ağzı somon göğüs tüge tükü verdim atalarını. Doğrusu. Arkasından bir yarım saat, bir saatten güncü ye bu yön bulardı. Somon bulan siliyoruz atalarını. Arkasından kin siliyoruz verim az yine de. O somon göğü uğurup koşup yiyordu. Somonga aralashtirib urib yuboradi. Mana shunaqa usulda boqsam ham bo'lar ekan obunachilar. Hamma kimga qanaqa cho'ntagiga qarab boqaveradi. Agar imkoniyati bo'lsa
kepa bilan kunjarani. Asosiy kunjarani yutib beringlar obunachilar. Kunjarani yutib berilsa, kunjarani qattig'i mana hozir ko'rsataman. Forsi manetga o'tin bosib o'rgan. Mana shu kunjara bo'lsa, mana qattiqlari molni ichida qolib ketib qolishi mumkin. Bugungini qarasanglar, tovuqlar ko'proq titib yeydi. Shunda kunjara qolib ketgan bo'ladi. Hazm bo'lmagan bo'ladi mana qattiq kunjaralar. Mana shuning uchun iloji o'zini beradigan obunachilar bo'lsa ham, yetkizib qo'yasizlar, patlitsa qilib qo'yinglar, iloji bo'lsa kunjarani yutib beringlar. 2 kilo kunjaringiz 3 kilo, 4 kilo bo'ladi. Barakali bo'ladi, ham molga effekti yaxshi bo'ladi. Molxona ham shu. 10 ta novvosga, 10 ta molga joy qilganman shu. Yangi obunachilarimiz bo'lsa yana bir ma'lumot berib qo'yaman molxona to'g'risida. Mana shu mol turadigan joyda siydi tushadigan joygacha 205 qilganman. Mana shu burchakgacha. Siydi tushadigan joy 33-35 avvalda. Yo'lak nariga birdan oshiq, bir umuman shunaqa. Shunaqa. Nariqiz yo'loqqa to'g'risi yo'loqni 120 tashaganman. 12 metrli molxona. Obunachilar shunaqa qilib shu usulni boqyapman hozircha mana. Xudo xolasa sekin-sekin inshaalloh duo qilib turasizlar. Bu sovrda yurgan aka-ukalarimizga ham yetkazib qo'yinglar, podpisa qilib qo'yinglar. Kanalimizda yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'ysin. Kimlargadir foydamiz tegib bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Mana. Kommentariyada bitta aka yozibdi, molni olib olish ham qiyin. Sotish ham qiyin, boqish ham qiyin deb yozib yuboribdi. Obunachilar, hayvonni to'g'risi yegan narsalarni hisob kitob qiladigan bo'lsangiz, boqqingiz kelmay qoladi, boqaman degan odam. Bu o'sadigan narsada obunachilar, pulni ham ishlab turadi, o'sadigan narsa. Qaysi paytda bo'lsa, olib chiqib sotsangiz, puli borda buni. Baraka, hayvon boqs. Hayvonda baraka bor dedi-yu, qo'yda, molda baraka bor. Bitcham ziyon qildim degan odamni eshitmagan, yana bilmadim-u. Endi kimni to'g'ri mol olishda adashgan bo'lsa, mana menga o'xshab. Mana men endi xudo xolasa endi xashak, buni Qirg'iziston deb sotgan, mana o'zini insofiga havola olib sotarlarda ham. Olib sotarlarga ham yetkizib qo'yasizlar, bozorga chiqqani to'g'risini aytib sotgan yaxshi hammasini. Men tushunmasa keyin mana shu ikkovini Qirg'izistoniga mana u bilan mana chekkadagi Qirg'izistoniga. Xashak bo'lsa ham xudoga shukur yeb ichish yaxshi joyda. Yesa ichsa to'g'ri xashakka jicha kechroq tayyor bo'ladi-yu. Ammo yaxshi xashak ham. Boqqamiz xudoga shukur to'g'ri sekinroq Qirg'iziston parodalari ko'rdik. Zo'r ketar ekan ammo Qirg'iziston paroda. Shu oyga qo'shib boraverar ekan, kuniga qo'shib boraverar ekan bu narsa Qirg'iziston parodalar. Endi xudo xolasa inshaalloh bu partiyadan keyin bo'lamiz. Sekin Qirg'iziston parodalarda ham o'zimiz xashak kunajincha. Mana shu usulda boqyapti obunachilar. Endi mol olishda birinchi o'rinda adashmasanglar foyda bor xudo xolasa. Novos boqaman deganlarga, kunajin boqaman deganlarga ana shu kattasini olib boqib yemlaveringlar ekan. Shu kichkinasiga jiccha vaqt ko'p mana mana shular olgan bo'lsam, hozir bir oydan endi o'tdi. Bir oy, 10 kunmi, 15 kun bo'ldi. Xudoga shukur yaxshi. Kim yemlayman desangiz, ana shu 10 million, 12 million, 9 million katta-kattasini olib yemlab olib kelib, yemlasangiz 2 oy, 3 oyda xudo xolasa 2 million 3 million tashlab yuborgan 2-3 oyda dinovos. Buni ajinlar ham shu. Mana shu usulda boqilyapti obunachilar. Mana yeyishi shu holatda. Somonga qo'shib yeyapti. Bir soatda avvalda somon ham tugaydi. Yemi ham tugaydi. Kelib orqasidan silos tashlab beraman bularga. 12 metrga 4 ta porchka qo'yganman obunachilar. 1, 2, 3, 4 ta porchka qo'yganman. 2 etajli tepasiga somon bosganman. Bu yerdan chiqadigan joy. O't tashlaydigan joy.
Allah'a sağ bulasın, salamat bulasın. Videolarımız yok kalmasa biz kursanımız. Tinç böyler, uzun azıcık tutkuluylar.